assalomu alaykum sayroq kanali hikanalikani ashaddiy ixlosmandlari sizlar bilan sayroq qushlar rovshan klubi nodavlat notijorat tashkiloti rahbari rovshan azamatov bo'laman bugungi darsligimiz ko'plab savollarga qarab javob berishga harakat qilyapmiz qisqagina bo'lsa ham ma'lumotlar berishga hop bugungi darsligimiz kanarekalarni o'zbekistondagi maktabi haqida oldingi darsligimizda gaplashgan bo'lsak umuman o'zi uz o'zbekistondan oldin afsankacha xonishga ya'ni bizani yo'nalishimiz ya'ni sayrovga o'rgatish deb tanlab olgan bo'lsa afsankacha xonishga qaysi davrlarda asos solindi va ekalarini rivojlanishi bu bilan birga tanazzulga yuz tutishi ya'ni inqirozga uchrashi kanareka xo'jaliklarini inqirozga uchrashi haqida batafsil gaplashishga harakat qilamiz sizlarga qisqagina qisqagina ma'lumotlar berishga harakat qilaman bir ming yetti yuzinchi yillarda bir ming yetti yuzinchi yillarda kanareykalarni o'ttizdan o'ttizdan ko'p turlari mavjud edi demak bu savolimizga javob berishimiz kerakki bir ming yetti yuzinchi yillarda kanareykalarni o'ttizdan e, ko'proq e, rangli yoki rangsiz yoki ola bular turlari ya'ni zotlari nimalari mavjud edi hozirgi vaqtga kelib seleksionerlarimiz ya'ni yangi ishqog'ozlarimiz man yangi zot yaratyapman yangi qush chiqazyapman deyotgan ishqo'ozlarimizga bu javob bo'ladi ya'ni bir ming yetti yuzinchi yilni o'zida bir ming yetti yuzinchi yilni o'zida o'ttizdan ortiq kanareyka turlari ujе mavjud bo'lgan demak biza yangilik hali qilganimiz yo'q bu savolimizga javob Xo'p, bizga ko'plab savollar kelgan 'shu savollarga qarab javob berishga harakat qilaman. qilyapman yangiliklarni yetkazishga sizlarga harakat qilaman. xo'p kanareka qushlari 14 asrda 14 asrda moskvaga ya'ni sobiq ittifoq bo'lgan u vaqt sobiq ittifoqqa 14 asrda kanareka qushlari uje kirib kelishni boshlagan 14 asrda uje kanarekalarimiz sobiq ittifoq davri deylik o'sha davrda o'n to'rtinchi asrda kanarekalar rivojlanib bo'lgan bundan e, demak o'n to'rtinchi asr bo'ladigan bo'lsa nechi yuz yil bo'ldi ua kanareka qushlari e, rossiyada borligiga ho'p e, bu bilan o'n e, sakkizinchi asrda bundan to'rt asr o'tib afsankacha xonushka asos solindi 18. sakkizinchi asrda eslab qolamiz o'n sakkizinchi asrda afsankacha xonushga asos solindi bu ishlar bilan e, moskva tuva xarkov e, shaharlari shug'ullangan ko'proq e, boshqa shaharlar ham shug'ullangan bo'lishi mumkin lekin ko'proq ma'lumotlarda moskva e, tuva xarkov shaharlarini ko'proq keltirilgan shu shaharlar afsankacha xonish bilan yoki kanareka -ke qushlari bilan ko'proq shug'ullanib kelishgan e, ana endi sizlarga aytib o'tishimiz kerak bo'ladi e, jahon birinchi jahon urushidan keyin tanazzulga uchradi degan joyimiz shu tanazzulga uchraydigan joyimiz jahon urushidan keyin juda judayam xo'jaliklarda xo'jaliklar tanazzulga uchradi kanareykani e, boqishni bilmaydigan insonlarga kanareyka boqish ishlari topshirildi va kanareyka qushlari orqaga ketdi o'zi urush urushdan keyingi jarayon ochlik e, u yoq bu yoq problemalar bilan kanareyka qushlarimiz ancha orqaga ketib qoldi nimada rossiyada shu shunaqa bo'ldi sobiq ittifoq e, e, şu, e, davri deylik sobiq ittifoqda ancha orqaga ketdi ho'p shu bilan birgalikda keyin undan keyin nima bo'lishni boshladi yana ishqibozlarimiz bor edi yana ishqivozlarimiz o'zini e, harakatini qildi va afsankacha xonishli qushlarga e, harakat qilib e, nasllarni tozalashni boshlashdi nasl tozalash qanaqa olib borilganligi haqida sizlarga qisqagina ma'lumot berib o'tib ketaman hozir e, germaniyadan germaniyadan o'n to'rtinchi asrda sobiq ittifoqqa kanarika olib o'tildi va kanareka qushlari ko'paytirildi u davrgacha уже u davrgacha italiyada e, kanarikani saylovlariga ma man oldingi darsligimizda aytib o'tganman asos solib bo'lingan edi to'g'rimi sayrovlarga asos solib bo'lingan edi hop chet davlatlarida chet davlatlarida u vaqtni o'zida gretskiy roller greteskiy sayroli e, sansia ya'ni sanksiya yani sayroli sayrovlio rivojlanib bo'lgan e, va уже eshitilib kelinyotgan edi shu bilan o'n to'rtinchi <laughs> asr <laughs> bo'ldi o'n to'rtinchi <laughs> asrda kanareka qushlari o'tdi o'n sakkizinchi asrda уже afsankacha xonishga asos solindi ho'p urush davridan keyin inqirozga uchrashini aytib o'tdik inqirozga uchradi kanarekalar <laughs> va orqaga <laughs> ketish boshlandi undan urush davrlaridan keyin yana besh o'n yildan keyin yana kanarekani ashaddiy ishqibozlari nasllarni tozalab yana oldinga yurishni boshlashdi va o'zi o'rgatish jarayoni qanaqa bo'lgan u vaqtda oha ishqibozlar uyida sinitsa yula овsяnka mana mana shunaqa sayroq qushlar bilan shug'ullanishgan kanalaga qushlarni olib kelishdi va ochilish boshlandi jo'jalar o'sha yerda sinitsani oвсянкаni xonishlarni olib sayrayotganligini bilib qolishdi uyerdaish va osянkacha xonishga shu bilan asos solindi va brak etadigan qushlar chiqazib olindi salovey bulbul yo shunaqa qushlar bo'lgan ular hammasi chiqazib yuborildi синиa овsankalar mana shunaqa brak etmaydigan qushlarni olib qolindi va jo'jalarni o'shalarni tagida o'rgatishga harakat qilishdi u vaqt endi beshta oltita kalena bilan avsiyankacha xoniska umuman endi asos solinishi boshlanishi deyiladi keyinchalik u planga solinishi planda qanaqa bo'ladi rejalar qanaqa tuzilgan ular haqida ham bir ma'lumot berishga harakat qilamiz qisqagina qilib ho'p mavzuga qaytamiz mavzuda mavzuga qaytsak shu bilan e, kanareka ke qushlarning nasllarini tozalashdi yana oldiga yurish boshlandi shu e, bilan sobiq ittifoq e, bozorlariga e, urushdan keyingi e davrlarda gollandiyadan qizil olovrang kanarekalar kirib kela boshladi Ularning go'dasi katta bichimi chiroyli bo'lgan qushlar e, lovullab yonib turgan qushlar kirib kela boshlandi. u edai kanareka ishqivozlari u qushlarni sotib olishdi sababi chiroyli chiroyiga qarab sotib olish boshlandi sotib olish boshlandi shu bilan <imitation> birga o'zligini nasli toza ya'ni afsankacha xonishli qushlariga qo'shish boshlandi bu bilan birga u ishqivozlar biz yengilik qilyapmiz yengillik yaratyapmiz biza bo'yi baland guvdali nasldor afsankacha xonishli qushlarni chiqazyapmiz degan maqsadda shu ishni qilishmoqchi bo'lishdi va qilishdi lekin o'zlarini o'zlari aldashayotganligini yoki o'zlari yanishayotganligini bilishmadi ya'ni o'zligini nasli tozalangan qushlarini yo'qota boshlashdi ya'ni u qushlarda uh, yani, sayroq' yo'q ularda faqatgina baqiru bir uh, baqiroq qushlar uh, hisoblanadi u kaer ikkalar shu sababdan o'zligini nasli toza tozalangan qushlarini sayrog'ini ham buzishga erishishdi desak ham bo'ladi shu bilan birga uh, sobiq ittifoq uh, bozorlarida deb yozgan manbalarda bir ming to'qqiz yuz sakson birinchi yil chiqqan kitob bu sobiq ittifoq bozorlarida hozirgi bizani kunimizga to'g'ri keladi man sizlarga yana tahlil qilib beraman sobiq ittifoq bozorlarida egalari sayroqi afsankacha nolali kanarekalar deb uqtirayotgan turli tuman qushlar paydo bo'ldi yani mana işte eshitamiz sobiq ittifoq bozorlarida egalari sayroqi afsankacha nolali qushlar deb egalari uqtirayotgan ya'ni oluvchilarga uqtirayotgan egalari uqtirayotgan e, turli tuman qushlar paydo bo'ldi ularni sayrog'i afsankacha nolali qushlar emas edi ular faqatgina baqiroq qushlar hisoblangan endi o'sha e, e, nimadan kelgan gollandiyadan kelgan qizil qushlarni e, olovrang qushlarni qo'shishdi va o'zlarini nasldor qushlariga qo'shishdiku o'zlaricha bular sayrov chiqazdik biza yangi zot chiqazdik yangi tur chiqazdik deb o'ylashdi lekin xatoga yo'l qo'yishganligini keyinchalik juda judayam e, ichida ya'ni e, professional darajada de, shug'ullanadigan astoydil kanaea ixlosmandlari buni e, kitobga tushirishdi bir ming to'qqiz yuz sakson birinchi yilgi chiqarilgan kitobda e, bir ming to'qqiz yuz sakson bir e, uzr bir ming uzr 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 bir ming to'qqiz yuz oltmish uh, birinchi yil ekan man sakson birinchi yil deb ozgina o'tib ketib qoldim to'g'ri ma'lumot berishim kerak bo'ladi shunda uh, shu şu kitobga tushirishdi ana endi man yana yani qaytarib aytaman uh, sobiq ittifoq bozorlarida egalari sayroqi afsankacha nolali kanareykalar ke deb uqtirayotgan turli tuman qushlar paydo bo'ldi yani, ana endi hozirgi vaqtimizga kelib hozirgi uh, qilayotgan ishlarimizga kelib biza ko'plab manga ko'p savollar kelyaptida mana bu qushga mana bunaqa qo'shishgan ekan mana bunaqa zot chiqibdi anaqa zot chiqibdi a buni уже nechinchi yil ya'ni bizadan bir asr oldin bu ishlarni qilib bo'lib xatoga yo'l qo'yib qo'yishganligini ma'lumotini manbalarda ya'ni kitoblarda berib o'tilgan demak nasli toza nasli tozalangan qushlarni faqatgina o'zlariga qo'shib kelish kerak bo'ladi rangli dekorativ qushlar yoki boshqa qishlarga ularni qo'shishga haqqimiz yo'q ya'ni nasl bizamiz demak buni ko'ryapsizlar bir ming to'qqiz yuz oltmish ikkinchi yil oltmish uchinchi yilga chiqqan kitoblarda yozib qo'yilibdi demak bizardan ancha oldin bu ishlarni qilib olishibdi xatoligini bilib turibmiz ana endi bizani bozorlarda ham buni nasli mana bunaqa buni nasli anaqa zotga chiqdi degan narsalar ko'payib bormoqda hozir bir biriga urchitishlar ko'payib bormoqda demak nasldorlikni to'g'ri ushlashimiz kerak agar afsyankacha xonishni astoydil muxlislari bo'lsa astoydil ixlosmandlari bo'lsa faqatgina to'g'ri ushlashni faqatgina to'g'ri yo'nalishda ketishimizni va to'g'ri yo'l tanlab olishimiz kerakligini man hurmatli ishqivozlarga tavsiya qilgan bo'lardim hozir sizlar bilan qisqagina ma'lumotlar va qisqagina gaplashdik sizlar bilan sayroqushlar ro'shan klubi rahbari ro'shan azamatov bo'ldim rahmat e'tiboringlar uh, uchun salomat bo'linglar keyingi darslarimizda xudo xohlasa ana endi qushlarimizni afsankacha xonishga kelib oldikku shkafga qo'yish uh, shkaflarda qanaqa olib borish kerakligi haqida ham inshaalloh ma'lumot berishga harakat qilamiz sog' bo'linglar salomat bo'linglar